Sambo bos. Qanisan, Sambo? Mushukmi, bos. To'qim. Mushi. To'qim. Mushi. Молодец, молодец, akalar, rahmat sizlarga. Kattakon, katta katta tog'alarga rahmat. Oy, o'nglar. Hammada. Молодец, He, gap yo'q. молодец, молодец. Dodlar akam. Hamma. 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 Dodlar akam. Hamma. Hamma. Bratishka, onaxon bormi? Onaxon, onaxon oldingdami onaxon? Ha. Ha? Onaxonni chaqir. Onaxonni chaqir. Onaxon chaqir. Onaxon chaqir. Avvalo men qarashdim balkon ulug'aygan muborak bo'lsin o'g'illar Sardor. O, qayerga? Bilet yozib o'tirgan, bilet yozishi. Shunga Yoniz olasin. Yoniz rahmat. Kattakon rahmat. Assalomu alaykum. Kattakon, mayli, rahmat sizga, tog'a. Mayli, men ham tushdim, charchamang. Mayli, tog'ajon, rahmat. Addashkalar uchun yorib yubordinglar. Addush Bo'p, Sardorga ham ketdim. Eshitaman aka, assalomu alaykum. Молодец. Onasimisiz shu bolani, onasimisiz? Ha, Sherzod toyisiman. Kamerani bitta ochsinchi, siz ko'rinmasangiz ham. Sherzodbek, Ha. yaxshi. O, kamerani oching. Ha. Onaxon nima ish qiladi, onaxon? Onaxon uyda o'tiradi. Salom alaykum. Tog'a. Tog'a mushi. Tog'a mushi. Xursand. Shir o'g'il. Shir o'g'il. Xursandmisan, Hamma. Sherzodbek? Tog'a. Hammasi. Hammasi. Tog'a. Gap yo'q. Akalar, opalar, akalar, opalar baravar 50 ka qilib qo'yaylik. Mana shu bratishkam bitta 30 ka bilan, 37 ka bilan tushib ketmasin shu. Bitta 50 ka qilib qo'yaylik oz-ozdan. Nima bo'lsa. Hamma. Bitta 50 ka qilib qo'yaylik. Hammasi. 50 ka baravar qilib qo'yaylik. Yaxshi kunlarga ishlatsin mana onaxoni bor ekan bir. Onaxoni mana qarashib, narsa qilib, ro'za kunida xudo xohlasa savob mana. Juda katta savob. Bosinglar tog'alar, bitta 50 ka. Bosinglar, Hamma. Go. Ketdik o'g'lim. Bir mayda savob bilan tushib ketmasin biz. Hamma. Tog'a. Hamma. Senga rahmat. Hammasi. Senga rahmat. Hammasi. Bitta chiroyli duo qilib qo'ysin onaxonga ayt, mana shu xalqimizni duo qilib qo'ysin mana ro'za Tog'am kunida. chaqildi. Chaqildi. Tog'am mushi tog'a. Hamma. Hammadi. Duo qilib qo'ying. Hamma. Xalqimizni Tog'a. aka ukalarimizni, musofirlarimizni bitta chiroyli duo qilib qo'ying. Hammamizni bitta chiroyli duo qilib qo'ying. Chiroyli duo qilib qo'ying. Ilohim, iloyim hamma o'ylagan yaxshi niyatinglarga yetinglar. Tinchlik, xotirjamlik, baxt, omad, daromad hech qachon sizlarni tark etmasin. Ota-onanglarni baxtini ko'rib yuringlar, ota-onanglar ham sizlarni baxtinglarni ko'rib yursin. Ishqilib, nimaki yaxshi niyatinglar bo'lsa, hammasiga yetib yetishib yuringlar. Ko'p-ko'p ehson qiladigan piru badavlat bandalardan bo'linglar. Amin, Allohu akbar. Hamma.